Ayni kunda davom etayotgan Fayzli Toshkent aksiyasi shu kunga qadar 2 tumanda tozalash ishlarini olib borishga ulgurdi. Yanvar oyidan mart oyiga qadar 6 million metr kvadratdan ortiqroq hudud tozalandi. Poytaxt birgina aksiya doirasida 8,5 ming tonna chiqindilardan xalos etildi. Maxsus transavtomashinalar esa bir kunda 2 ming tonna axlatni olib chiqib ketmoqda. Fayzli Toshkent aksiyasi o'sha hududdagi barcha chiqindilarni. Bu xo shoh shabbi bo'ladimi? Xo qurilish chiqindilari bo'ladimi? Yoki barglar bo'ladimi? Barcha chiqindilardan noqonuniy qurilmalardan tortib, tozalab chiqib ketmoqchimiz. Toshkent shahrini tozalash jarayonida qurilishdan qolgan chiqindilar eng ko'p miqdorda ekanligi aniqlandi. Vaholanki, O'zbekiston Respublikasi qonunida belgilanmagan joylarga qattiq maishiy chiqindilarni va qurilish chiqindilarini tashlash, shuningdek, suyuq maishiy chiqindilarni to'kish fuqarolarga eng kam oylik ish haqining 2/1 qismidan 3 baravarigacha, mansabdor shaxslarga esa 3 baravardan 5 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Qattiq maishiy chiqindilarni tashlash masalasi esa alohida mavzu. Biz qurilish chiqindilariga ixtisoslashgan texnika, ixtisoslashgan konteynerlar bor, 20 kub metrdan iborat. O'sha konteynerlarni qo'yib berib, bir kunga tashlab ketiladi, ko'pincha yoki olib chiqib ketiladi to'ldirgandan keyin. Endi u chiqqan qurilish chiqindilari ko'pincha poligonga yetib bormaydi, chunki ularni nima desa bo'ladi, avvalambor narxi qimmat bo'lib ketadi, olib chiqib ketish. Ikkinchidan uni qayta ishlovchi tashkilotlar bor, o'sha yerga olib borib beriladi, shu qayta ishlovchi tashkilotlar qurilish chiqindilaridan har xil qurilish materiallarini ishlab chiqarishadi. Yillar davomida bag'ri to'lib ketgan mana shunday ariqlar aslida har bir tuman va ko'chalarda topilmoqda. Achinarlisi shundaki, ular chiqindilarni yig'ib yotish uchun joy sifatida ham xizmat qilgan. Aslida har bir ko'p qavatli uyga xizmat ko'rsatayotgan shirkatning imkoniyatidan kelib chiqib, ko'chalarni supuruvchi xodimni ishga olish kerak va uy atrofining tozaligi shirkat rahbari bilan birga uy egalarining ham zimmasiga yuklatiladi. Bugungi kunda Toshkent shahrida 2042 ta xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, ularning 1581 tasida ko'chalarni tozalovchi xodimlar ishlaydi. Hozir meni qiziqtirayotgani, nega bu yerda shunaqa musor bo'lib ketgan? O'z dvorniklar qani? Nimaga hashar qilishimiz yo'q? Hasharga hech kim chiqmaydi. To'g'risi, hech kim tarbiyalamaydi, istirand uni hashar qilishmaydi. Siz o'zingiz chiqaramiz, rahbar bo'lib 200 so'm ko'tarsangiz, agar yolg'on bo'lmasa, bir 10 marta, bir yilga 10 marta qonuniy nalogga boraman, yozadi. Ko'tardi, nimaga uchun ko'tardi? O'zi nechta dvornik kerak mana Штук-то гирида, бьёхта их так все. Он за территорию на русы кетта, да? В смысле, кем вот там дали матушка? Да, мозг, хотя бы дворник, вот еще ничего. Хане, маешь, а нам из Ахоле, а что делали, как бриярами квадратурасы? Маешь, я на прими ики, с прими учи, знаешь, на кэда, а я улеем кунде в машине росы, бусы дворник, да, да, конечно, улеем ики, а только иксот ботов пицца, да, поза тара. Маники, она позор яху, килиштан пакетин таштап кетура, мана мусор бухады. Chiqindilarni tozalash jarayonida yuzaga kelayotgan asosiy muammolardan yana biri axlatlarni belgilanmagan joyga tashlab ketishdir. Aksariyat hollarda bu uylarning atrofi, ko'p qavatli uylarning oynasidan tashlab yuborish holatlari. Barglar to'planadigan uyumni chiqindilar uyumiga aylantirishda ko'rinmoqda. Afsuski, o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas deganlardek, Fayzli Toshkent aksiyasi doirasida tozalangan hududlarni hech bo'lmasa ozoda saqlash har doim ham oson bo'lmayapti. Kimlar chiqindixonalarga borishga erinmoqda? Ularga qanday jazo bor? Kuzatuv kameralari orqali kimlarni fosh qilamiz? Bular haqida kelgusi reportajimizda.